Assalomu alaykum. Lokatsiyamiz Toshloq MIPni ro'parasida qurilgan ikki etajli binoyimizda bo'lyapti. Bundan tashqari podval va mansard qismiga ham ega bo'lgan ushbu binoyimiz jami hisoblaganda 4 etajni jamlagan. Bundan tashqari 100% ta'mirdan chiqarilgan binoyimizni обзор ini tomosha qiling, sotuvga qo'yilgan. Mr. Makler jamoasi o'z odatiga sodiq qolgan holda bino egalarini raqamlarini taqdim qiladi. Bu sizga to'g'ridan-to'g'ri ochiq savdo yuritish imkonini beradi. Jadal rivojlanib borayotgan iqtisodiyotimizda raqobat ham ortib bormoqda. Kim birinchi ulgurib qolsa, o'z yo'nalishidagi iqtisodiy siyosatni ta'sis qilish imkoni ko'proq. Meni shaxsiy analizlarimga ko'ra, katta qatnov qismiga va zich joylashgan o'troq aholiga ega ushbu lokatsiyada bitta yaxshi детка yo'nalishidagi umumiy ovqatlanish joyi yetishmayapti. Siz bu sohada birinchi bo'lish imkoniga ega bo'lasiz, agar shu binoni xarid qilsangiz. Undan tashqari, juda ko'p bizneslarga moslashtirish imkoniga ega ushbu 240 metr kvadratdan iborat binoni joy egalari 75 ming AQSh dollariga baholashyapti. To'liq ma'lumotni pastdagi raqamlardan oling. Salomat bo'ling.